qarshidan kelayotganliklarini ikkita o'yin mamlakatimizning eng kuchli jamoalariga qarshi o'tayotgan va gol! Va gol ushbu gol muallifi Marat Bikmayev. Bikmayevni markaziy himoyachilar ochib qo'yishdi. Juda yaxshi imkoniyat tuhfa etishdi natijada. Bu futbolchi terma jamoamiz a'zosi bu xatoni kechirib o'tiradigan yigitlardan emas. Shu qadar ideal holat ediki, takror lavhada ko'rsangiz, yana ko'rgingiz keladi. Hisob 1-0. Marat Bikmayev gol urganligi bizga qaydnomada aytilyapti. Ekraningizda esa Andrey Fyodorov. Fyodorov ham bir paytlari gol urardi va u gol urgan paytda uning nomi ham porlab turardi. O'tgan yilgi mamlakatimiz to'purari. Mana. Takror lavhada ko'ryapsiz. Juda yaxshi ochildi. Va uni qo'riqlashi lozim bo'lgan Davronbek Hoshimov va Igor Golbin mana shu golda aybni zimmalariga olishsa bo'laveradi. Zaxira futbolchilari bizga namoyish etilyapti. Bir qator futbolchilar biz uni bilamiz. Uni yiqitishmadi. Qo'pollik ishlatmagan holatda undan to'pni olib qo'yishdi. Zateyev navbatdagi hujumni tashkil etadi. Qizil kartochka bo'lishi mumkin. Yo'q, qo'rqib ketdi odam. Davronbek Hoshimovda sariq kartochka bor edi. Ha. Shuni aytmoqchi edim. Men o'zi aslida ikki marta mana shu joyda Davron Hoshimov bir xil qo'pollik ishlatyapti. Bu yerda hech qanday e'tirozimiz yo'q. Hattoki birinchisiga ham qizil kartochka ko'rsatsa bo'ladi. Qo'rqmasdan shu gapni aytaveraman. Bunday o'ynamaslik kerak. Bu futbol. Davron Hoshimov aynan mana shu odatlarini tark etgandek ko'rinayotgan edi bizga. Navbahorga borgandan so'ng. Baribir odam o'zligiga qaytadi. Hamkasblar. Mana ko'ryapsiz, sekinlashtirilgan kadrda Sardor Mirzayevning oyog'i uzilib ketay dedi. Sardor ochilayotgan Sardorga to'pni uzatib bersa bo'ladi. Penalti. Bilmadim, takror lavhada ko'rib olamiz, bu yerda penalti bormi yoki yo'qmidi. Va darhol o'rnidan turdi. Bu yerda endi ku futbolchiga jarohat yetkazilmadi. Bikmayev bilan Rashidov talashyapti. Bikmayev tushuntiryapti. "Uka, sen hali ko'p o'ynamading jamoada", deyapti. "Men yiqildim", deyapti. Hazil ma'nosida. Yo'q. Bikmayev akalarcha to'pni Sardor Rashidovga qoldirdi. Mana to'pni qabul qilib olganiyu, keyin zarba yo'llashga qanchalik urinib ko'rganligini kuzatishimiz mumkin. Hop. Nazdimda bu plandan ko'ramiz. Ha, oyoq tekkan ekan. Oyoq tekkan ekan. Va zarba yo'li darvozabon to'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. O'yinda intriga o'lmadi. Rashidov. Sardor gol ura olmadi. Bikmayev keyingi zarba esa chap oyoqda yo'llangan to'pni Akbar To'rayev qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Ajoyib. Sikini harakatda shamol bo'lib turadi. Ofsayd yo'q. Endi Rashidov gol ursa kerak, darvozabon aldab o'tadi. Oy! Golni qarang, qadrli futbolchi bo'lsa. Del Piero bemalol fleshka olib kelib ko'chirib olsa bo'ladi. Dit, Raul desam to'g'ri bo'lardi. Hisob 2-0. Davronbek Hoshimov jamoasini mana shunday gollar o'tkazishga majbur qilib tashlab ketdi. Tanaffusda albatta unga yetarlicha gap so'zlar bo'lsa kerak murabbiy tomonidan. Sardor darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib ketishdan tashqari mana xato Barashidi bu yog'iga haqiqiy professionallarcha harakat qildi. Bu gol menga o'sha 2000-yilchi yili Real hamda Valensiya jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda Raul Gonsales Blanco
raqib darvozabonni aldab, keyin himoyachini o'tkazib yuborib, gol bilan tomosha qildi. Eng yaqin plandan tomosha qildi. Chipta sotib olgan bo'lsa kerak. O'yinni davom ettira olmadi. Jahongir Mehmonov 32. Hech kim yo'q va! Qalay gol! Jahon chempionatini tomosha qilayotgan futbolchilar. Sen urmasang, biz urib beramiz deyishdi. Lokomotiv futbolchilari va intriga paydo bo'ldi. Sherzod Karimov tomonidan qanotdan uzatib berilgan to'pni adashmasam Golban Kaxi Maharadze o'z darvozasiga kiritib yubordi. Ikki jamoaning 5-chi raqamli futbolchisi Ligener va ikkisi ham o'yin uslubi bir xil futbolchilar bo'lganligi uchun ehtimol chalg'igan bo'lishi mumkin, lekin gol chiroyli bo'ldi. Agar mana shu futbolchi qizil libosda bo'lganda chiroyli gollardan biri sifatida e'tirof etilardi, lekin u avto gol deb yoziladi. Hisob 2-1. Birinchi kam bo'lib harakat qilishyapti. Va endi ofsayd yo'qmi? Ofsayd yo'q va Temurxo'ja ham o'z nomini tabloga yozib qo'ydi. Navbahor baribir to'g'ri qildi, butun e'tiborni hujumga qaratib. 1-3 yutqazdimi? 1-3 yutqazdimi? Lekin matonatli futbol. Va Lokomotiv hozir faqatgina qarshi hujumdan unumli foydalanib, hisobni o'zgartirganligini ko'ryapsiz. Ehtimol mana shunda, mana shu holatda raqibini xatoda tutamiz deyishdi va tutishdi ham. Temurxo'ja juda ham xotirjamlik bilan zarba yo'lladi va Akbar To'rayev oxirgi daqiqalarda bu masofadan raqib hujumchisi bemalol gol urishi mumkinligini tushunib yetdi.